Barchangizga assalomu alaykum, do'stlar. Men ishim tunuka bilan, shu tunuka olish uchun kelib qolgandim. Shuni ma'lumotlarni sizlarga ulashishga qaror qildim. Xullas, barcha turdagi tunuka, профнастил lar, xullas, kon ekan, оптом joy ekan. Mana Proftir markazi. Mana vizitkasini ko'rsatib o'taman. Профнастил, tunuka fon, barcha turdagi tunuka mahsulotlari, uloqsiz tarnov xizmati, mohir ustalar xizmati. Manzil: Shahrixon shahri, yangi paxta zavodi ro'parasida. Mana shu nomerlarga telefon qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollarni javobini topishingiz mumkin. Mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Barcha turdagi tunuka fonlar, har xil tarnovlar, o'choq, tandirlarga зонтик lar, hammasi bor ekan.